Oyijon, do'kon ichida обзор qilganimiz yaxshi bo'ldi. Tashqariga olib chiqsa, ammajon kelsalar, ko'rib qolardilar. Keyin kim bor? Yangi kurtkalar kelibdimi? Ammisi nima duosi yertaydi, ilon qimillasa biladilar. Nima qilib o'tiribsizlar uyinglarda? Solihaga kelmaysizlarmi? Sizlarga ertaga yomg'ir qorlarda kiyishga har xil kurtkalar deysizlarmi, nimchalar deysizlarmi, har xilidan kelgan. Hozir обзор larni oxirigacha ko'rsanglar, narx va размер lar bilan aytib o'tamiz. Aynan hozirgi havoda kiysa bo'ladigan nimchalarimiz kelgan. Xohlasanglar, yoqali размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, narxlarimiz 910 ming so'm. Nimchalarimizni yoqali variantlari issiqqina. Размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, narxlarimiz 1 million 35 ming so'm. Momsi ham rosa chiroyli ekan, sizga zo'r yarashadi. Qaranglar, xuddi кожа da, shu yumshoq кожа dan bo'lgan. Yengi uzuni 3/4, ya'ni narxi 985 ming so'm. Yoqalari натуралка, ko'rishingiz mumkin. Yenglari uzun, мех siz, yenglari uzun, мех li va 3/4 kiyadigan opa singillarimiz размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50. Bu kurtkamiz 865 ming so'm, bu kurtkalarimiz 900 ming so'm. Biz ham ko'ramiz. Amerikadan. Bilinyapti ko'rinishingiz. Endi man gapiraman. Bu sizlar kutgan Monika Milano, ko'rishingiz mumkin. Shunaqa chiroyli. Ular turk размер da 44, 46, 48, 50 gacha, narxi 1 million 920 ming so'm. Rosa yarashibdi. Европейский variant Monika Milano. Narxi 1 million 800 ming so'm. Oyijon, итальянский kurtkalar kiyib, итальянский Voy, voy. Shuni yetkazib oladigan kurtkalar ekan, qarang. Chiroyli ekan, Богатый ekan, yoqalarni qarang, натуралка. 44, 46, 48, 50 gacha. Narxlarimiz 1 million 680 ming. Ko'rganimdan chaqiruvchi hozir. Qarindosh bo'lib ketdik-a. Yaxshi kelasizlarmi? Kelinglar. Salomat. Salomat. Размер larimiz Ishxonalarga kiyib yuradiganlarga juda ham ayni muddao. Размер lar turk размер da 44, 46, 48, 50 gacha, narxi 1 million 920 ming so'm. Soliha butikda sarpalaringlarni ochib beradigan shunaqa kurtkalarimiz ham Monika Milano, bu ham o'zini brendlari tushirilgan замочка lar. Размер lar 36, 38, 40, 42, 44 gacha. Narxi 1 million 800 ming, to'ppa to'g'ri. Модный ekan, yoqalari ham yechilar ekan, натуралка. Larimiz 44, 46, 48, 50 gacha, narxlarimiz 2 million 160 ming so'm. Jon, bunisi ham rosa chiroyli ekan, qarang. Chiroyli Monika Milano, bu ham Monika итальянский, katta katta ekan cho'nchaklari. Размер larimiz Размер lari 44, 46, 48, 50, narxi 2 million 40 ming so'm. Mayli, ромбик qovoqli. Uzungina, bu ham issiqqina Кожа, o'xshaydi. натуральный Отделка lar кожа. qilarni. Seni oldin ham yopib ketsa ham bo'lar ekan, ko'ring. Размер larimiz 44, 46, 48, 50, 2 million 100 ming so'm. Oyijon, original narsa baribir bilinib turadi, qarang. Mana shunaqa упаковка, конвертик lar qilib, tugmachalarni ham solib qo'yishdi. Yaxshi. Mumkin ikki xil расцветка da. Yoqalarini xohlasanglar, bunaqa yopib kiysa ham bo'ladi. Buni ham размер lari Размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, narxlarimiz 1 million 980 ming so'm. Mana Monika Milano yana ikki xil ranglarda. 44, 46, 48, 50 gacha, Narxlarimiz 1 million 980 ming so'm. Oyijon, mana shu kurtkani ko'rdimu, Angliya qirolichasi esimga tushdi. Nimagadir shunaqa kiyimlar kiyib yurishadi. Mana bu kurtkalarimizni davlat korxonalarida ishlaydigan ayollarimiz bemalol kiyishsa bo'ladi. Размер lari 44, 46, 48, 50, 52 ga ham to'g'ri keladi, biroz большемерка roq. Narxi 2 million 100 ming so'm. Oyijon, do'kon ichida обзор qilganimiz yaxshi bo'ldi. Tashqariga olib chiqsa, ammajon kelsalar, ko'rib qolardilar. Keyin kim bor? Yangi kurtkalar kelibdimi? Ammisi nima duosi yertaydi, ilon qimillasa biladilar. To'rtta kurtka ketdi.